Salom azizlarim. Sizdan ko'rish turganimdan juda ham xursandman. Biz bugun tilshunoslikning leksikologiya bo'limiga kirish qilamiz. Profi Education'da o'qib Toshkent shahrida 3 xonali kvartiraga ega bo'lishingiz mumkin. Sovg'asiga poytaxtda doimiy propiskani qo'lga kiriting. Qabul soni chegaralangan. Leksikologiya so'zning ma'nosini o'rganuvchi bo'lim bo'lib, biz unda so'zning leksik va lug'aviy ma'nolarini, so'zning ma'no ko'chishlarini va so'zdagi turlicha o'zgarish hodisalarini kuzatamiz. Demak, leksikologiya bir so'zdan aytganda so'zni o'rganuvchi bo'lim ekan. Leksika yunoncha so'zdan olingan bo'lib, so'z logos esa fan ta'limot degan ma'noni anglatadi. Demak, leksikologiya so'z haqidagi fan degan tushunchani bildirar ekan. Biz bilamizki, so'z bu ilmiy tarafdan olib qaralganda bir nechta tovushlar tarkibidan tuzilgan ma'noli qism anglatuvchi butunlik sanaladi. So'zlarimizni biz doimo agar u mustaqil so'z turkumi bo'lsa, ikkita ma'nosi bor deya atab o'tamiz. Bulardan birinchisi bu uning leksik ma'nosi, ikkinchisi esa grammatik ma'nosidir. So'zning leksik ma'nosi bu uni borliqda va tabiatda anglatgan ma'nosidir. So'zni gapni ichidagi ma'nosi esa bu uning grammatik ma'nosi deya ataladi. Misol uchun olma desam, gapda olma bir butunlik sifatida olib qaralsa, tabiatdagi ma'nosi esa butunlay boshqa ma'noni anglatadi. Ya'ni, olma so'ziga mevali daraxt, meva sifatida, uning rangi-yu turi, hosildorligi va boshqa xususiyatlariga e'tibor beradigan bo'lsak, bu uning tabiatda va borliqda bildirgan ma'nosidir. Va bunday ma'no bizda leksik ma'no, ba'zan lug'aviy ma'no, ba'zan esa atash ma'nosi deb ataladi. Ana endi menda 10 ta olma bor deb gapni ichida keltirsam, olma birlik yoki ko'plikdami, bosh kelishda yoki boshqa kelishik shaklidami va gapda qanday sintaktik vazifa bajaryapti? Mana bularni o'rganadigan ma'nosi esa grammatik ma'no deb ataladi. Demak, so'zning albatta ikkita ma'nosi bo'lar ekan. Birinchisi uning leksik ma'nosi, ikkinchisi uning grammatik ma'nosi. Va ana o'sha leksik ma'noni o'rganadigan bo'lim bizda leksikologiya deb atalsa, grammatik ma'noni va grammatik ma'noni beradigan grammatik shakllarni o'rganadigan bo'lim bizda morfologiya deb ataladi. Va so'zni gapni ichida qanday ma'no anglatishini, qanday vazifada kelayotganligini tahlil qilib beradigan bo'lim esa sintaksis deb ataladi. Demak, so'zni bir-biriga bog'liq holatda leksikologiya, morfologiya va sintaksis bo'limlari o'rganar ekan. Ana endi biz so'zlarimizni yana o'zining ma'nosi va ko'chma ma'nosi degan xususiyatlariga ham e'tibor berib o'tamiz. Ya'ni, so'zning o'z ma'nosi deganda biz uni gapdan tashqarida va yolg'iz o'zi holatda kelgandagi ma'nosini tushunamiz. Gapning ko'chma ma'nosi deganda esa uni gapni ichida boshqa so'zlar bilan bildirgan yo'q narsani, ya'ni ko'chma ma'nosini tushunamiz. Misol uchun, agar bizga tosh deyilsa, u gapdan tashqarida yolg'iz bitta o'zi kelmoqda. Biz bunda deyarli hammamiz yerda yotgan qattiq jismni tushunamiz. Demak, bu tosh so'zining o'zining ma'nosi hisoblanadi. Ana endi tosh deb turib, biz uni gapni ichida toshbag'i, toshmehr yoki bo'lmasam tosh yurak shaklida beradigan bo'lsak, bu tabiatda yo'q narsa, ya'ni uning ko'chma ma'nosi sanalar ekan. Demak, so'zning gapdan tashqaridagi ma'nosi o'zining ma'nosi, gapning ichida boshqa so'zlar bilan anglatgan ma'nosi esa bu uning ko'chma ma'nosi deb atalar ekan. Keyingisi, so'zlarimiz agar bir ma'noni bildirsa, ya'ni gapdan tashqarida ham, gapning ichida ham faqatgina o'zining ma'nosida kelsa, bunday so'zlar monosemantik, ya'ni bir ma'noli so'zlar deb ataladi. Agar so'z gapni ichida-yu, gapni tashqarisida turlicha ma'no ko'chishlariga ega bo'lib, o'zining ma'nosida emas, balki ko'chma ma'noda kelsa, bunday so'zlar ko'p ma'noli, ya'ni polisemantik so'zlar deb ataladi. Demak, so'zlar o'z ichida bir ma'noli va ko'p ma'noli so'zlarga bo'linar ekan. Ana endi tana a'zolarimizning ko'pgina nomlari ko'p ma'noli, ya'ni polisemantik so'zlarga misol bo'la oladi. Xususan, biz bunga quloq, bosh, oyoq va ko'z so'zlarini misol qilib kiritishimiz mumkin. Xususan, mana bu ko'z so'ziga e'tibor beradigan bo'lsak, ko'z so'zi insonning tana a'zosi ma'nosida o'zining ma'nosida, ishning ko'zi, uzukning ko'zi, derazaning ko'zi ma'nolarida esa ko'chma ma'noda kelyapti. Ko'p ma'noli so'zlarning o'ziga xosligi nimada? Xususan, mana bu insonning ko'zi bilan uzukning ko'zida shakl o'xshashligi kuzatilmoqda. Chunki u ikkisi ham avvalsimon yoki dumaloq ko'rinishga ega. Odamning ko'zi bilan derazaning yoki ishning ko'zida esa vazifa o'xshashligi kuzatilyapti. Chunki ko'z
inson uchun atrof muhitni ko'rsatuvchi bir manba hisoblanadi. A derazaning ko'zi esa atrof muhitni ko'rsatish uchun bizga xizmat qilar ekan. Ana shu jihatdan ko'p ma'noli so'zlarda yo belgi, yo shakl, yo harakat o'xshashligi kuzatilar ekan. Shu jihatdan biz ularni amonim, ya'ni shakldosh so'zlardan farqlab o'tamiz. So'zlar shakl va ma'no munosabatiga ko'ra 4 turga bo'linadi. Demak, ulardan birinchisi sinonimlar, antonimlar, paronimlar va amonimlardir. Ana endi bular nima? Birinchisi sinonimlar hisoblanib, sinonimlar ma'nodosh so'zlar deb ataladi. Ya'ni, ularning yozilishi, aytilishi, o'qilishi butunlay boshqa-boshqa, lekin ma'nosi bir-biriga juda ham yaqin bo'lgan so'zlardir. Lekin biz ularning ma'nosini aynan bir xil deya olmaymiz, chunki ularda ozgina bo'lsa ham ma'no darajalanishi kuzatiladi. Misol uchun, mana bu nam, xol, shaloba so'zlariga e'tibor beraylik. Bular ma'nodosh so'zlar, sinonimlar, ma'nosi bir-biriga yaqin so'zlar sanaladi, lekin ularning ma'nosi aynan bir xil emas. Bu yerda nam so'zi belgining o'ta oddiy darajasi bo'lsa, xol o'rtacha belgisini, shaloba so'zi esa belgining o'ta ortiqligini bildiradi. Shu jihatdan sinonimlar bular ma'nodosh so'zlar sanalar ekan. Ana endi misol uchun yuz so'ziga e'tibor qarataylik. Yuz so'zi bu yerda dominanta, ya'ni neytral leksika deb ataladi. Nima uchun? Yuz so'zining mana bu aft, bashara, turq so'zlarida salbiylik ma'nosi, chehra, oras, jamol degan so'zlarda esa ijobiylik ma'nosi turibdi. Demak, bu yerda yuz so'zi neytral, ya'ni dominanta so'z ekan. Uning bu tarafida uning salbiy ma'nolari, keyingi tarafida esa ijobiylik ma'nolari turibdi. Ana endi biz sinonimlarni bir-biriga ma'nosi qay darajada to'g'ri kelishiga qarab 3 turga ajratamiz. Ulardan birinchisi bu to'liq sinonimlardir. To'liq sinonimlarda biz ularni bemalol almashtirishimiz va birining o'rnida ikkinchisini qo'llashimiz mumkin. Faqat bitta farqi, ulardan biri o'zimizdagi o'z qatlamga mansub bo'lgan so'z bo'lsa, ikkinchisi esa boshqa tildan kirib kelgan so'z bo'lishi shart. Misol uchun, jumhuriyat degan so'zni biz respublika so'zi bilan almashtirib qo'llashimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, tilshunos so'zini esa yoki tilshunoslikni lingvistika bilan, kosmonavt so'zini fazogir bilan almashtirib qo'llash bemalol mumkin. Lekin ulardan faqat bittasi boshqa tildan kirib kelgan bo'lishi shart. Ikkinchisi bu ma'noviy sinonimlar deb ataladi. Ma'noviy sinonimlarda ma'no bir-biriga juda yaqin, lekin aynan bir xil emas. Misol uchun, nam, xol, shaloba so'zini yoki bo'lmasam, yuz so'zining ma'nolarini biz ma'noviy sinonimga kiritishimiz mumkin. Yoki mana bu chiroyli, go'zal, ko'rkam so'zlar ham aynan ma'noviy sinonimga to'g'ri keladi. Va mana bu sinonimik qatordagi chiroyli so'zi bu yerda dominanta, ya'ni bosh belgini saqlab qolgan neytral leksikadir. Ana endi sinonimlarni o'zi 15-asrning o'zida Alisher Navoiyning tashnoslikka atalgan asari Muhokamatul Lug'atayn asarida ham bir qancha so'zlar bilan misollar va dalillar orqali keltirib o'tilgan. Misol uchun Navoiy kulmoq va yig'lamoq degan so'zlarning bir qancha ma'nolarini keltirib, xususan yig'lamoq so'zining 100 ga yaqin ma'nolarini aytib o'tadi. Demak, sinonimlar hozir kunda paydo bo'lgan emas, balki yillar davomida taraqqiyotda bo'lgan ma'nodosh so'zlar ekan. Va yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. 3-chi turimiz bu shartli sinonimlar deb ataladi. Shartli sinonimlarni qo'llash bizda ko'proq adabiyotda yuz beradi va biz bunda bir so'z bilan va uni atrofida unga bog'liq bo'lgan va uning ma'nosini talab etuvchi so'zlarni misol qilib keltiramiz. Misol uchun, biz bilamizki, mumtoz adabiyotda go'zallik birinchi o'rinda turadi va unda yuzni ta'riflanishida biz albatta mumtoz adabiyotchi shoirlarimizdan qosh, ko'zni ham ta'riflanishini talab etamiz. Yoxud bo'lmasam, mamlakat bor joyda hokimlik, beklik, siyosat va unga bog'liq bo'lgan so'zlarning qo'llanilishi shartli sinonim deb ataladi. Yoki bo'lmasam, sevgi bor joyda oshiq, yor, raqib so'zlarining ham hosil bo'lishi bu shartli sinonimni keltirib chiqaradi va adabiyotda shartli so'zlarni qo'llash tanosib degan san'atni tashkil etar ekan. So'zlarning shakl va ma'no munosabatiga ko'ra 2-chi turi bu antonimlardir. Antonim yunoncha so'zdan olingan bo'lib, anti, ya'ni qarshilik degan ma'noni bildiradi va antonimlar bular zid ma'noli yoki qarama-qarshi ma'noli so'zlardir. Misol uchun, oq, qora,
katta, kichik, baland, past yoki bo'lmasam kun-tun degan so'zlarni keltirish bizda antonimlarni tashkil etadi. Ana endi antonimlarni mumtoz adabiyotda qo'llash tazod san'ati uchun misol bo'lar ekan. Faqat siz bu o'rinda bitta narsaga e'tibor berib o'ting. Antonimlik asosining o'zida bo'lishi kerak. Hech qachon biz antonimlikni qo'shimchalar yordamida tashkil etmaymiz. Misol uchun, to'g'ri deb turib, bu qatorga siz to'g'ri emas degan so'zni bersangiz, bu antonimga kirmaydi. Aqlli deb turib, siz aqlsiz deb turib, qo'shimcha yordamida zid ma'nolikni tashkil etsangiz, bu ham antonimlikka kirmaydi. Kel deb turib, kelma degan holatda siz ma bilan bo'lishsizlikni, ya'ni antonimni bermoqchi bo'lsangiz, bu ham antonimlikka kirmaydi. Antonimlik aynan asosning o'zida bo'lishi kerak bo'lgan hodisadir. Lekin mumtoz adabiyotda siz zid ma'noli so'zlar, ya'ni tazod san'atiga Lutfiyning misol uchun sensan sevarim, xoh inon xoh inonma deb boshlanuvchi g'azalini xoh inon va xoh inonmasini kiritishingiz mumkin. Chunki adabiyotda bu misollar bemalol tazod san'ati uchun asos bo'la oladi. Lekin tilshunoslikda esa buning biroz farqi bor ekan. Endi so'zlarning shakl va ma'no munosabatiga ko'ra ikki qolgan tur esa bu paronimlar va amonimlar deb ataladi. Shu o'rinda siz yana bir narsaga e'tibor berib o'tishingiz lozim. Ya'ni sinonimlik va antonimlik har doim bir so'z turkumi doirasida yuz beradi. Paronimlik va amonimlik esa bir so'z turkumi doirasida ham ikki yoki uch xil so'z turkumi doirasida ham amal qilinishi mumkin. Shu holatni siz farqlab o'tishingiz lozim. So'zlarning shakl va ma'no munosabatiga ko'ra uchinchi turi bu amonimlar deb ataladi. Amonimlar bular shakldosh so'z hisoblanib, aytilishi, yozilishi bir xil, lekin ma'nosi turlicha bo'lgan so'zlardir. Misol uchun biz bunga tut so'zini yoki bo'lmasam hadis, havo so'zlarini kiritishimiz mumkin va bunday so'zlar bizda juda ham ko'p. Biz amonimlikni ikki xil hodisa deb qarashimiz mumkin. Ya'ni so'z amonimlar va qo'shimcha amonimlar. Tilimizda esa bu ikkisi ham juda ham ahamiyat kasb etadigan alohida ikki tur sanaladi. Misol uchun tut so'ziga e'tibor beradigan bo'lsak, tut bu meva ma'nosida, ot ma'nosida, yoki tutmoq harakat ma'nosida fe'l so'z turkumida joylashadi. Yoki bo'lmasam, havo so'zi ham xuddi shunaqa. Havo bu kislorod, havo bu kibr havo. Demak, ikkalasi ham ot so'z turkumida amonim bo'lmoqda. Yoki bo'lmasam, hadis so'zi ham xuddi shunga kiradi. Ya'ni hadis bu hikmatli so'z ma'nosida. Ot so'z turkumi, hadis biror narsani biladigan, ishning ko'zini bilmoq ma'nosida yana ot so'z turkumida kelar ekan. Demak, amonimlar bular shakli bir xil, ma'nosi turlicha bo'lgan so'zlar ekan. Bizning tilimizda amonimlar lug'ati va yana paronimlar, antonimlar va sinonimlar lug'atlari ham mavjud. Siz qolgan so'zlarning yoki qolgan amonimlarning ma'nosini undan bemalol ko'rib bilishingiz mumkin ekan. Ana endi biz amonimlarni nima deb atashimiz mumkin? Bilamizki, tibbiyotda kasalliklar ham ikki xil bo'ladi. Ya'ni birinchisi irsiy kasalliklar, ikkinchisi esa orttirilgan. Amonimlik ham xuddi shunaqa holat deb qarashimiz mumkin. Ya'ni amonimlik asosining o'zida bo'lishi mumkin va qo'shimcha qo'shilib hosil qilingan bo'lishi ham mumkin ekan. Misol uchun, mana bu oq so'ziga e'tibor beradigan bo'lsak, asosning o'zi amonim. Ya'ni oq bu rang sifat ma'nosida, oqmoq bu harakat fe'l ma'nosida. Ana endi siz bunga ar degan amonim qo'shimchani qo'shsangiz, oqar degan yana bir amonim so'z hosil bo'ladi. Misol uchun, birinchisida oqar bu sifatdan yasalgan fe'l ma'nosida, ikkinchisida esa suvda oqmoq ma'nosida fe'ldan fe'l yasalmagan holati kuzatilmoqda. Demak, mana bu holatda amonim asosga amonim qo'shimcha qo'shilib, yana bir amonim so'z hosil bo'lmoqda. Demak, bunda uch holat ham amonim. Ana endi ba'zi bir so'zlarda amonimlik kuzatilmaydi, lekin qo'shimcha orqali biz unda amonimlikni hosil qilishimiz mumkin. Xususan, mana bu bo'q so'ziga e'tibor bersak, bo'lmoq degan harakat faqat bitta ma'noda keladi. Ana endi biz bunga ma degan amonim qo'shimchani qo'shamiz va bu yerda bizda bo'lma degan so'z hosil bo'ladi. Mana bu hosil bo'lgan bo'lma degan so'z ikki xil ma'noda ishlatiladi. Ya'ni birinchisida u bo'lma ilon sifatida sifat so'z turkumi, keyingisi bo'lmoq harakat
ma'nosida fe'l so'z turkumi bo'lib kelmoqda. Demak, bu yerda biz orttirilgan amonimlikni hosil qildik va bu amonimlik bizda affiksatsiya usuli bilan, ya'ni qo'shimcha orqali yuzaga kelmoqda. Biz amonimlarni adabiyotda qo'llashimiz orqali jinsdosh so'zlar, ya'ni tajnis san'atini hosil qilamiz va tajnis san'ati doimo tuyuqning ichida qo'llaniladi. Ya'ni 8-sinf darsligi bo'yicha aytadigan bo'lsak, albatta tuyuq tajnissiz qo'llanilmaydi. Bu uning keyinchalik hosil bo'lgan sharti hisoblansa ham, lekin eng asosiy shartlardan biriga aylanib ulgurdi. Ana endi siz shu o'rinda yana bir narsaga e'tibor bering. Xususan, agar amonimlik ikki xil so'z turkumi doirasida bo'lsa, biz unga qo'shimcha qo'shgan holatimizda amonimlik yo'qoladi. Misol uchun, mana bu tut degan so'zga siz ko'plik qo'shimchasi lar qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsangiz, u faqat otga qo'shiladi, lekin hech qachon fe'lga qo'shilmaydi. Va mana bu yerda tut so'zining fe'l ma'nosi yo'qolib ketmoqda. Demak, bundan bitta xulosa chiqarish mumkinki, agar amonimlik ikki xil so'z turkumi doirasida bo'lsa, unga qo'shimcha qo'shilgan paytda amonimligi yo'qolar ekan. Ana endi so'zlarimizning oxirgi turi bu paronimlar, ya'ni talaffuzdosh so'zlar deb ataladi. Ularning o'qilishi-yu aytilishi bir-biriga juda yaqin, faqat yozilishida bitta tovushga yoki nimagadir farq qilishi mumkin. Misol uchun, mana bu ta'rif va ta'rif degan so'zni keltirsak, ta'rif agar bunda tutuq belgisi bo'lsa, ta'riflamoq, o'xshatmoq degan ma'noni bildiradi. Ta'rif esa bu telefon ta'rifi ma'nosini bildirar ekan. Yoki bo'lmasam, mana bu bot va bot so'zlarida bitta d va bitta t so'zni farqlab turibdi. Agar so'zda d bo'lsa, bu kasallik ma'nosida. Agar so'zda t bo'lsa, bu botmoq, harakat ma'nosida kelar ekan. Demak, talaffuzdosh so'zlar, ya'ni paronimlar deganda, biz ularning aytilishi, yozilishi deyarli o'xshash, lekin ma'nosi turlicha bo'lgan so'zlarni kuzatishimiz mumkin ekan. Ana endi paronimlarni biz qanday yuzaga keltiramiz? Xususan mana bu 3 ta holatga e'tibor berib o'tishimiz lozim. Ya'ni, birinchisi, paronimlar ko'pincha bir unlini hisobiga farqlanadi. Misol uchun, asir desam, bu qul yoki qaram odam sifatida kelsa, mana bu asr so'zi 100 yillik ma'nosida keladi. Keyingisi, adil so'zi adolat ma'nosida kelsa, adil so'zi esa tikka va mag'rur degan ma'noda keladi. Keyingisi, ahil so'zi bu inoq degan ma'noda kelsa, ahil so'zi bu ommaviy guruh, ya'ni oila ahli, vatan ahli degan ma'noda ishlatilar ekan. Ko'rib tursangiz, mana bu so'zlarda faqatgina bir unli so'zning ma'nosini butunlay farqlab turibdi. Ikkinchisi, biz ko'proq jarangli va jarangsiz juftligimiz yordamida paronim so'zlarni hosil qilamiz. Misol uchun, sut deb turib, bunda t undoshini qo'llasak, bu ichiladigan mahsulot. Sut desak esa, bu hukm qilinadigan qanaqadir mahkama ma'nosini bildiradi. Yoki bo'lmasam, bot unda d qo'llansa kasallik, t qo'llansa harakat yoki bot-bot qayta-qayta ma'nolarni bildirishi mumkin. Va yana biz paronimlarni bitta tutuq belgisi yordamida ham ma'nolarni turlicha holatda farqlashimiz mumkin bo'lar ekan. Misol uchun, she'r desak, bu adabiyotdagi lirik janr, she'r desam, bu yovvoyi hayvon ma'nosida. Yoki sava deb unda tutuq belgisi qo'llansa, bu qush ma'nosida, savalamoq degan so'z esa harakat ma'nosida kelmoqda. Demak, paronimlarni biz mana shu quyidagi 3 holat yordamida farqlab o'tishimiz mumkin bo'lar ekan. Ana endi siz bu o'rinda yana bir narsaga e'tibor bering. Boya aytib ta'kidlab o'tganimizdek, paronimlar va amonimlar bir so'z turkumi doirasida ham, 2-3 xil so'z turkumi doirasida ham bo'lishi mumkin ekan. Shu bilan bugungi leksikologiya bo'limining kirish qismi tugadi. Biz keyingi darslarda leksikologiyaning qolgan davomini, xususan paremiologiya, leksikografiya va boshqalarini davom ettiramiz. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Profi Education'da o'qib Toshkent shahrida 3 xonali kvartiraga ega bo'lishingiz mumkin. Sovg'asiga poytaxtda doimiy propiskani qo'lga kiriting. Qabul soni chegaralangan.